3D modellashtirishda har qanaqa narsani yasayotganimizda birinchi primitiv formalardan boshlab yasaymiz va ko'p holatlarda primitiv formalarni o'zi bitta detal sifatida bizga xizmat qilishi mumkin bo'ladi. Ana endi shu primitiv formalarni qanaqa qilib oson, chiroyli topologiya bilan yasashni bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda sferadan boshlab ko'ramiz. Sfera, oddiy sferani yasaganimizda mana bunaqa oddiy holatda bo'ladi. Lekin buni tepasida e'tibor bersak, uchburchak poligonlari bo'ladi. Bu topologiya jihatdan noto'g'ri hisoblanadi. Endi qanaqa biz buni to'g'ri qilsak bo'ladi? Bizga bitta buning uchun boks kerak bo'ladi. Boks olamiz, o'lchamlari hamma tomonlari bir xil bo'lishi kerak bo'ladi. Bir xil bo'lgandan keyin buni polyga convert qilamiz, edit qilamiz va TurboSmooth beramiz. TurboSmoothni to'rtta ko'payib ketdi, uchta qilamiz. Uchta qilganimizdan keyin e'tibor, уже bizga kerak narsa chiqdi deyarli. Lekin e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bu tuxum bo'lib qoladi. Boyagi to'rtburchakni burchaklarini hisobiga. Mana endi bunga sphere degan modifikatorni beramiz. Bizga kerakli holatga keladi. Bizada keyingi primitiv formamiz box. Boxni TurboSmooth berganda buzilib ketmasligi uchun har bitta chekkasini yoki biza mana qilib har bitta burchagiga connect tashlab chiqishimiz kerak yoki swift loop bilan uni mana bundoq qilib har bitta burchagini mana bu uchta tomondan фиксировать qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni buzilib ketmasligi uchun hozir mana bu joylari buzilmaydi, mana bu buzilib ketyapti bizada. Xo'p, mana endi shu narsani boxda qanaqa qilib hamma tomonini oson yo'l bilan topologiyasini chiroyli qilib qo'yishimiz mumkin, shuni ko'rib chiqamiz. Bunga bitta chamfer beramiz. Chamferda так, chamferda bizada chamfer type'da biza to'rtburchak boxga o'tkazamiz. Так, bu box deyiladi o'zi, to'rtburchak ko'rinishga keltiramiz xullas. Hop, qovurg'asini ko'paytiramiz va voila deydi. Bizga kerakli holatga keldi. Mana endi nechta TurboSmooth bersanglar ham buzilmaydi. Bizada keyingi formamiz bu silindr. Man silindrni har doim planedan boshlab yasayman. Bitta plane olaman. Har bitta o'qidan to'rtta to'rttadan qovurg'a tashlab olaman. Сразу. Keyin bordiridan ushlab turib regularizer beraman. Regularizer berganimdan keyin scale orqali shift bilan ushlab turib katta qilib qo'yaman. Mana endi ko'rib turganingizdek silindrimizni tegi qismi tayyor. Shift bilan ikkita oqib qo'ysak bo'ldi, ideal bo'ladi.